Men sikilib hozir jalab 30 mingta odamga yutkazib qo'ydim, protivdan bitta kuchli keldi, sikilib shartini qilib berdim, nohali qilmadim lekin. Qochib ketganim yo'q. Qochib ketsam bo'ladi. Beraman mana, mana shunda qilib beraveraymi? Yo'q, sen qilib berasan, uchi. Иди нахуй bo'lsa endi ketib qopti. Nima qilay hozir men? Yo, men blok bo'laman, men blok bo'laman. E, blok bo'lmaydi, blok bo'lsa restart qiladi. Boshqa akkauntda kelib qilib bersin. Nima bahona qiladi? Aytaman, не то, просто Ber. Qarayman, Maftun opa, man bolamga kasha olganim yo'q. Man bu hali podarka olganim yo'q. Ko'rdingiz-a? Blok ketib qolaman, to'g'ri tushuninglar, noto'g'ri tushunmanglar. Blok ketmaydigan shart beradi. Qilib ber, men dush qilib beraman. To'g'risi Sardor aka, realni bolamga chaqaloqchamga kasha olgani efir ochib o'tiribman-da, просто blok ketib qolaman aka. Shartdan qochmayman, ko'rdingiz, qilaman, просто blok ketib qolaman. Bitta podarka olsam mayli edi, lekin hech narsa olganim yo'q. Ya men ham like bilan o'ynayapman. Men ham mana o'lay agar mana xalq ko'rib o'tiribdi. Kim Sizda aka akkaunt nol akkaunt ochsangiz aktivingiz zo'r aka, donat kelaveradi sizga aka. Biz siz bo'lolmaymiz. Donat yo'q, donat yo'q, hech kimda donat yo'q. Like bilan biz ham o'ynayapmiz, o'yin bo'lsin deyapmiz. Bir nima faqat pul uchun o'ynamaymiz-ku. Bir chiroyli o'yin, bir ko'rgan odamga faqat bepul ham bir chiroyli bir mehr berishni ham o'rganaylik. Qachon qarasa pul ushlaylik, qachon qarasa pul ushlaylik, unaqa gap qilmanglar. Mayli onasini aytsin, kayf qilsin, ko'rgan odam tomosha qilib maza qilsin. Bez donat ham o'ynasa bo'ladi-ku. Blok ketib qolaman-da, to'g'risi. Maftun opam bilan sharoitim, blok ketib qolaman Sardor aka. Menga qara, menga qara. Joning sog' bo'lsin, bolangni qo'shganing uchun bitta shartdan mayli, по-братски kechdim, Maftun bilan o'ynab qo'yaveramiz. Sen qilma mayli, mana shu yerda shunday просто tur, просто qochib ketma. Maftun o'zlaring qochmadim aka, bo'pti deb chiqib ketdim aka, qilolmadim. Men sizlarga bormadim. O'zlaring keldilaring, shartdan o'ynaymiz dedilaring. O'tgan, yo shoshma. O'tganda ham Maftun o'ynaylik dedi. Men bilan o'ynayotgandim, o'yinim bor ichida chiqib ketdim, bu xafa bo'lib qoldi. Men sezdim-da. Kibrlilik qildi, bu ot qo'tag'i mensimadi deb o'yladi. Men hozir kelganligi uchun qo'shdim, o'ynayapman. O'zlaring aytdinglar, shartdan o'ynayman, u qilaman, bu qilaman, uni qilib beraman. Просто men qara, oddiy shart ham senga berib qo'yishim mumkin, lekin o'zing aytding. Men deding, soya ham qilaman, dush ham qilaman, boshqa ham qilaman, men professionalman, o'zimga ham ovuraman deb o'zing kelding-ku. Mana ko'rganlar, tirikmisizlar, gapiringlar, qani bilan. Gapiringlar, qani tirikmisizlar? Men Davay, men dush qilaman, gapiga javob qilsin, javob. Menga qiziq emas. Men lupoy bilan o'ynayveraman. Просто destva qilinglar, tamom, destva qilib o'ynanglar. O'yin bo'lsin, mana shu yerda tomosha qilgan odam maza qilsin, tamom, menga shu kerak. Sikkan joyim bor, menga tushami, tushmaymi, umuman menga paparabanim qiziq emas. Qarang, mana shunday qilib beraman mana, 3gacha bilinadi. Maftunaxon, bu ko'k, bu oq dedim sizga, oq. Voy, 3gacha bilinadi qilganman. Bu seksualniy kiyimda o'ynagani yaxshi. Mana manag'lari ham ochiq seksualniy. Mana 3gacha ko'rinib turibdi-ku. Marjon, Marjon, o'zingni ehtiyot qil. Biz Maftun bilan o'ynab qo'yaylik, mayli, sog' bo'l. Bitta kechdim, mayli, shartdan kechdim bitta, bo'pti. Rahmat aka, hurmatdasiz. Mayli, hurmat qildim seni, mayli. Bu majburlash bo'lmasin, mayli. O'zingni ehtiyot qil. Maftun, sipala shuni. Muzikani ritmidan chiqib ketsang, muzikani ritmidan hisob emas. Qara ketdi. Давай. Qaradim ham, ko'rinmadi. Maftun, durbindan qaradim ham, ko'rinmadi. Sen meni aldading ko'k bilan kiyinib olib. Sen meni bir ko'k bilan kiyinib olib aldading. Endi sikaman, qarab tur. Endi men seni ayamayman, qarab tur. O'chikis. Endi men seni ayamayman. Sen meni aldading. Sen bilan ko'k kiyib olib meni aldading. Ko'rinadi, ko'rinadi. Qo'taq ham ko'rinmadi-ku. Uchini ham ko'rmadik, boshqa joyini ham ko'rmadik. Qo'riq o'zing o'ynayapsan suvga kirib olib, iflos. Meni aldading.